Birinchi savol shundan iborat. Men 4-chi farzandimga homiladorman. Shu farzandimni menga o'g'il qilib berishidan Robbimdan umidvorman. Men oilamda payg'ambarimiz alayhissalom ismlari bilan ataydigan bolam bo'lishini juda xohlayman. Agar nasib bo'lib o'g'il tug'ilsa, Muhammad Mustafa deb ism qo'ysak, gunoh bo'lmaydimi deb savol beribdilar. Barakalloh. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Xo'p, ajoyib savol ekan. Bu bir ma'noda sir edi. Sir. Bu singlimizga ayting, boshqa odamga aytmasin. Bir ulug' kishi keldilar bizga mehmon bo'lib o'tgan yili. Ko'p xizmat qildik. U kishi rosa xursand bo'ldilar. Keyin ketyap turib menga bir ajoyib narsa aytdilar. Men sizga bir omonat gap aytay. Shundayki juda ham muhtojlik bo'lganda, ya'ni kishilardan bir muhtojlik bo'lganda Hazrat Muhammad sallallohu alayhi va sallamni naqadar buyuk shaxsiyat ekanliklari Allohning huzurida, farishtalarning huzurida, insoniyat huzurida qanchalik darajada ekanligini o'zingizdan bir ko'ringiz xotirjam bo'lsin, boshqalar ham deb birga aytdilar. Bir kishi farzandlik, o'g'il farzandlik bo'lmoqchi, qizlari bor. Qanday yo'l tutsa-yu Alloh taolo bunga o'g'il bersa, buni hikmati bor dedilar. Homilador ayolini qorniga qo'lini qo'yib, ey Alloh, Hazrat Muhammad sallallohu alayhi va sallam hurmatlari men sendan so'rayman. U kishimni hurmatlari shu bolamga Muhammad ism qo'ydim dedi. Hali u bola tug'ilmagan. Shu bolaga Muhammad deb ism qo'yadi. Inshaalloh o'g'il tug'iladi. Va Muhammad deb ism qo'yadi. Bu sinimizga ham tavsiya, shunday qilsin. Va albatta Hazrat Muhammad sallallohu alayhi vasallam ismlarini qo'ysinlar. Muhammad Mustafa deyishlik noqulayroq, sababi Muhammad Mustafa bitta bo'lganlar. U kishidan boshqa Muhammad Mustafa tanlangan yagona deganida bu. U kishimga loyiq, Hazrat Muhammad Mustafa'ga loyiq bo'lsin. Sizlar Muhammad ismini qo'yaylik. A'lo inshaalloh. Mashaalloh. Faqat opajon, buni hech kimga aytmaysiz hozir. Domla aytib qo'ydilar. Ajoyib hikmatli narsa bu. Alloh yetkizsin.